fuqarolarning huquqlari buzilib, xususiy mulklariga qasddan shikast yetganda yoki talon-taroj qilinganda qayerga murojaat qilishlari lozim? Aholi o'rtasida ko'plab paydo bo'layotgan bu kabi savollarga javob berish, ularga huquqiy maslahat va amaliy ko'mak berish maqsadida joriy yilning 15 avgustidan 15 sentyabrga qadar Qashqadaryo viloyat adliya boshqarmasi hamda Qarshi shahar adliya bo'limi tomonidan xususiy mulk daxlsiz va davlat himoyasidadir shiori ostida aksiya bo'lib o'tdi. Ana shunday tadbirlardan biri Qarshi shahridagi Qudoyzod mahallasida tashkil etildi. Ochiq muloqot davomida mas'ul xodimlar tomonidan aholining mavjud muammo va murojaatlari o'rganilib, kerakli maslahatlar berildi. Jellan xo'jayinlar o'z rozichiligi bilan bitta farzandini o'simga berganlar. Endi bular dokumentnikini buyoqqa shahrga borsa, yakka bog'dikilar qilib beradi, yakka bog'dikiga borsalar buyoqdikiga qilib beradi. Bacha qayerda tursa, o'shaqdan qilib bersin deyapti. Yakka bog'dikkanu uchratdim sudiga. Qayerda bacha siz bilan yashasa deyapti. Qarshidan sudga, nimaga, mahallaga murojaat qilib, o'shaqdan qildirsin deyapti. Biz qila olmaymiz. Aksiya doirasida aholi va tadbirkorlik subyektlarining ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarini ta'minlash, shuningdek, ularga rioya etish holatlari ham o'rganildi. Xususan, mahalla hududida faoliyat olib boruvchi tadbirkorlardan birining ish jarayoni ko'zdan kechirildi. Aholi va tadbirkorlik subyektlarining yerlarini noqonuniy olib qo'yilishi evaziga aholi va tadbirkorlik subyektlari tomonidan jiddiy e'tirozlar sabab bo'lmoqda. Shu sababli adliya organlari tomonidan mazkur holatlarga jiddiy e'tibor qaratgan holatda aholi va tadbirkorlik subyektlarining murojaatlaridan kelib chiqib, ushbu masalalarga oydinlik kiritish maqsadida adliya organlari tomonidan joriy yilning 15 avgustdan 15 sentyabr kuniga qadar mulkiy daxlsizlik davlat himoyasidadir aksiyasi doirasida ko'plab tadbirkorlik subyektlari hamda aholi bilan suhbat jarayonlari o'tkazildi. Xalqimiz farovonligi yo'lida o'tkazilayotgan bu kabi tadbirlar negizida fuqarolarimizga xolis xizmat ko'rsatishdek ezgu maqsad mujassamdir.